Hey YouTube ahli, sizlar bilan men Phoenix. Do'stlar, bugungi videomizda ustozdan qochamiz. Mana shu ustozdan. Biz ham bu o'yinni o'ynab ko'ramiz. Qorniga chiqib sakrab. Xo'p, biz ham bu ustozdan qochib ko'ramiz. Menimcha bemalol qochib ketsam kerak. Yirtaman buni. Bu nima menga? Cho't emas bu ustoz menga. Davay, ketdik. Kanalizatsiyadan o'tamiz ekan. Xo'p, yaxshi. Hozircha o'tib ketyapmiz. Bu degani, opa, o'zimizga yaxshi. Ketdik teparoqqa. Mana shunday chiqsak. Mana buni puf aytib olsak, o mana yonadi. Yaxshi. Hozircha zo'r do'stlar. Do'stlar, men bilan Roblox yoki boshqa o'yinlarda qo'shilib o'ynamoqchi bo'lsalaring, albatta kommentariyaga Discord va Roblox IDlaringni yozib ketinglar. Iloji boricha Discordlaringni yozib ketsalaring, birga ulanib o'ynash ehtimolimiz juda katta bo'ladi. Xo'p. Shunaqa qilib billa o'ynayveramiz do'stlar. Men sizlar bilan addi shu o'ynagim keladi, chunki bitta o'zim o'ynash menga ham zerikarli, sizlarga ham zerikarli. Shuning uchun birga o'ynaymiz sizlar bilan. Har doim ham. Xo'p, mana qo'yadigan bo'lsak. No, juda ham oson emasmi? Juda oson qilib qo'ygan-a do'stlar. Endi yirtaman-da. Menga qiyinroq qilish kerak edi. Muhammad Ali o'ynayapti buni. Sal qiyinroq qilaylik. Kallasi ishlashmaydi-da bular, kallasi ishlashmaydi. Nima deymiz endi kallasi ishlamaydiganlarga? Hu-hu, matan tushsak. Ketdikmi o tomonga? Qani. Ustoz qulayapti. Qoch uka. Qoch uka. Kalitmaydi bo'lardi. Bu o'yinda oldin o'ynaganligim uchun hamma narsasini qayerdaligini bilaman. Uzrullohi va barakatuh. Qiziq bo'lmayotgan bo'lsa. Jim deydimi? Mayt jim ekan. Davay, men jimga kiraman, ketdim. Ha, qula manqa. He. Ustozdan bemalol qochdik-ku, ey. Ustoz bizga cho't bo'lmadi-yu. Ketdik, mana teparoqqa chiqaylik. Lekin boshqa rejimlar ko'p ham o'ynamaganman men. Mana shu rejimni o'ynaganman-da, endi nima deysizlar? Robloxni yaxshi ko'rganligim uchun. Yaxshi ko'rgan o'yinim, lekin mening Roblox emas. To'g'risini kim biladi? Kommentariyaga yozib ketsin-da. Topgan odam bilan addushi birga o'ynayman. Oba. Topgan odam вообще молодец, meni haqiqiy obunachim bo'ladi. Qaysi o'yinni yaxshi ko'rishimni topgan odam. Xo'p. Меня что-то последнее сердцу надо, mayda sakrab qolsak. O'zimizga yaxshi. Ketdi oxirgisi. Yaxshi. Bemalol o'tib ketdik-ku. Ana nima qilyapti? Qiyin albatta. Qiz bolalarga qiyin-da baribir. Qiz bolalar o'ynashni bilmaydi. O'yin o'zi qiz bolalar uchun emas. Lekin bu bilan qiz bolalarni yomonlamayman. Qiz bolalar ham o'yin o'ynashga haqli. Hozir brat, men maktabga o'tsam quvlab ketasizmi? Bu g'alati ekan bu. Men kelishim bilan quvlab ketar ekan meni. Arqamda kelyapti anu. Hojatxonaga kiramanmi? Shunaqa yiqilib tushib turar ekan. Bu biz uchun ustunlik-ku. Yaxshi. Ha, vrachga. Ketaverasiz. Ketavzasiz. Men baqa ketavza. Mana tomonga ekan. Uni tekkizamiz, davay. Qaranglar, bittada tekkizaman. Bam. Ketdi, yo'l ochildi. Men yirtaman-da, vallahi yirtaman. Mayda nima bor? Oldin bunaqa joy yo'q edi, lekin menimcha. Xo'p, mayli. No. Do'stlar, agar bu o'yinni Bax yoki Zijo Game bilan o'ynashimni xohlasalaring, mana shu videoda ular отметка qilib ketinglar. Agar mana shu videoni o'zim ham отметка qilaman, ular ko'radigan bo'lsa, iltimos Bax yoki Zijo Game sizlar bilan o'ynash niyatim bor, iltimos. Agar mana shu videoni ko'radigan bo'lsalar, sizlar bilan o'ynay, o'zlaringga qo'shinglar. Agar mana shu nimani ko'rgan bo'lsalaring, keyingi videolaringdan nima qilsalaring bo'ladi. Keyingi videoyimda o'zimni direktimni beraman. O'shanga yozsalaring bo'ladi. Iltimos birga o'ynaylik. Bax yoki Java Game bilan o'ynash men uchun orzuda. Ular ham Robloxchi, men ham ular bilan o'ynab Discordda maza qilib o'ynashni xohlayman. Mezos, Bax, Java Game, ular bilan o'ynasak mazza-yu menga ham. U sizlarga ham yaxshi. Chunki kanalimda Bax bilan Java Game'ni ko'rasizlar, do'stlar. Ну, bu menimcha orzu bo'ladi bizga. Agar sizlar ham maksimal отметка qilib ketsalaring, ko'rishimiz mumkin Bax bilan Java Game'ni kanalda. Oba, oba. Ketdik. Oxiriga kelganda chichib qo'ysak, yomon bo'ladi-da. Ana, ana shu narsani kutuvdim-da. Mana shu narsani kutuvdim-da, do'stlar. Aytdim, oxiriga kelganda chichib qo'ysak deb. Lekin chichganda ham bor, oddiy chichmadik-da, bori. Yomonidan chichdik. Ha, mayli, mayli, biz yertamiz-u, do'stlar, yertamiz-u. Bizga bu vashi cho'rtmas u, yana bittada o'tib ketamiz. Mana shunda o'tib ketamiz, jigarlar. Xavotiritsa qilmaymiz, xavotiritsa qilmaymiz. Yertamanmi, yertaman. Yertaman. Xavotiritsaga o'rin yo'q. Mana o'tdim, o'taman dedimmi, o'taman. O, eshikni ochamiz. Siz bilan poyga o'ynayman men deb aytdi. Ustoz keng o'ynamaylik demoqchi edim, o'tirib oldim. Mayli, mayli, mayli. O't, o't, boshlanib ketibdi-yu. Ya, haqqoniy bo'lmadi, ustoz. Ustoz haqqoniy bo'lmadi. Ey, haromi, haqqoniy bo'lmadi, bo'qqorin. Ey, bo'qqorin, haqqoniy bo'lmadi deyapman. Qoch yo'limdan. Bo'qqorin. O'yin haqqoniy bo'lmadi, bo'qqorin. Ha, bo'qqorini, qorning shishmay o'l. Bolalar pulini yegansan-da. Bolalar pulini yeb qorning shishib ketibdi, qara. Bu o'yinda bo'qqorinlar nima qilyapti? Bu o'yinda bo'qqorinlarga joy yo'q, karochi. Ye, birinchi bo'lib men borishim kerak. Voy, yutqizaman bo'lmasa, voy. Voy, bo'qqorin. Voy, bo'qqorin. Voy, bo'qqorin. Ana bo'qqorin bizni yutib qo'ydi. Ha, biz kech harakat qilavdik-da. Biz kech harakat qilavdik. Qaranglar do'stlar, endi yirtamiz endi buni. Bu bo'qqorinni endi yirtamiz biz. Ustozligingga qarab o'tirmayman seni. Yirtaman. Nimaga? Uniki razgoni tez do'stlar. Ya, bo'lmabdi. Unikini razgonini tezlashtirib berib qaranglar. Razgonini tezligini qaranglar uni. Menikini sekinligini qaranglar. Nega hayot bunchalar beshafqat? Yoki nega Roblox bunchalar beshafqat? Qoch, bo'qqorin. He, aloy bo'qqorin yiqilib tushdi. Endi yutamiz, endi yutamiz bu bo'qqorinni. Menimcha hayot bizni eshitdi-da. Hop. Xavotiritsa qilmanglar, yirtaman men. Prosta xavotiritsa qilmanglar bo'ldi, o'zim yirtaman hammasini. Yes qilaman. He, qani ana bo'qqorin. Arqamachog'im yutib qo'yaverardim bu bo'qqorinni men. He, endi men yerdan o'tamiz ekan. Normal do'stlar. Normal, normal, normal. Normal holatdamiz. Oba, tushib ketsam-a? Bo'qqorinlar damini oldi. Kosamalik yo'lda qoldi. Xo'p, endi men mana bilan otishaman-da. Qog'oz tupuraman-da, endi men buni basharasiga qarab ke. Ke. Basharangga qarab qog'oz tupuraman. Ke, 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 ke. Chat xavotirliksa qilmanglar, men buni yirtaman bu xomsemizni. Xavotirliksaga o'rin yo'q chat. Chat ishanaveringlar, xavotirliksaga o'rin yo'q. Chat. Buni yirtish kerak hozir, chat. Teparog'iga otish kerak, bu bo'qqorinni. Bu bo'qqorin bizni jonimizni olyapti-yu, ey. Ha, biz ham bu qorin jonini olyapmiz. He vo, ha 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 qilma menga. Yirtib qo'ydimmi, yirtib qo'ydim. Qanaqa endi, mana qani avtobusga. Ketdik. Yirtaman dedimmi, yirtaman dedimmi? Yirtamanda, chat. Chat, like bilan подписка. Давай, obuna knopkasi va like knopkasini bosib qo'yinglar. От души sizlardan xursand bo'lgan bo'laman. Hozir eshikni yopishim kerak-da. Tur, yo'qol, o'zing yop. Huhu. Otsam bo'lmas ekan mana uni. Bo'ldi, bir martamidi. Joyimga o'tirgizib qo'ydi meni. Mana qaranglar, chat. Ko'rasizlarmi, ko'rasizlarmi? Bagni qaranglar mana, mana. Mana ko'rib turibsizlar, men oldinga cho'zyapman. Bu nima ekan? Qo'limni ko'rmaydigan qilib qo'ysam bo'lar ekan. Ko'rinib turibsiz. Mana qaranglar, chat. Ko'rasizlarmi? Mana oldiga cho'zib turibman. Joyimga o'tirgizib qo'yapti meni. Joyingga o'tir degandek qilyapti-da. Voy, brat, eshikni oching. Voy, men keldim. Voy, yana ekan joy. Brat, eshikni oching, men keldim. Och eshikni deyapman. Jump, pad, speed. Day. Day. Olmaydimi? O'zimni ko'rolmaymanmi? Ha, ko'rolmas ekanman, lekin malonga aylanganim aniq, chunki basalaring kadrni o'chalashdi. Qani, bu nima ekan? Kirmay qo'yavering. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like, podpiska va oho, video tugadi do'stlar. Baland sakrashini. Video tugadi do'stlar, yoqqan bo'lsa like, podpiska, от души mendan kontent sizlarga. Video вообще menimcha o'zimga yoqdi lekin. Sizlar bilan yana yangi o'yinlar o'ynab qolamiz. Bye bye, пока.